Islom va feminizm bir-biriga qarshi deb o'ylamayman, chunki islom dinimiz ayollarni haq-huquqlarini juda ham chiroyli himoya qilib bergan. Qur'on misolida va hadislarimiz misolida juda ham ko'p ko'rsak bo'ladi. Feminizmni islomga qarshi deb bo'lmaydi. Chunki feminizm ham yo'llar yo'nalishlarida ayollarni haq-huquqlarini himoya qilish, ularni zo'rlamaslik, ularni xohishlariga qarash, erkinlik berish, ularni hammasi islom dinida ham keltirib o'tilgan. Feminizmga nisbatan bir qadar yov qarash omma orasida balkim bu harakatlardagi ashaddiy chiqishlar orqali bo'lishi mumkin deb aytdingiz. Lekin agardaki shu ashaddiy chiqishlar bo'lmasa, ayollar ko'p narsaga erisha olmaydilar, shundaymi? Ayollarimizga bo'lgan qarashni o'zgartirish uchun erkaklarga boshqacha tarbiya va boshqacha darsliklar o'tish kerak deb o'ylayman. Hozirga kelib bizda faqat ayollarni tarbiyalash va faqat ayollarni ayollarga qarshi da'vatlarni kuchaytirish juda ham ko'payib ketgan. Domlalarda ham ularni ma'ruzalari asosan faqat ayollarni yomon bo'lib ketgani, ayollarni buzilayotgani haqida bo'ladi asosan, lekin erkaklarni gunohlari, erkaklar nima qilish kerak, ayollarga nisbatan qanday hurmat e'tiborda bo'lish kerak degan da'vatlar, ma'ruzalar va darsliklar umuman aslo yo'q. Shu yuzasidan erkaklarni ayollarga bo'lgan nisbiy qarashlari juda ham kuchayib ketgan deb o'ylayman. Va shuning uchun keskin chiqish flash mob birinchi qadam bo'lib xizmat qiladi deb umid qilaman kelajakda. Nima uchun mana siz tilga olgan shu ulamolar, din peshvolari ko'pda ayollarga maslahat berish, o'rgatish, yo'l ko'rsatish bilan shug'ullanadilar-ku, lekin erkaklarga ayollar huquqlari haqida ma'lumot berish u qadar keng tarqalmagan. Men ham tushunmayman. Qachon bu erkaklarimiz aytaman, ayollarimiz uch tarbiyalan bo'lgan, ular hammasi farishtaga aylanib bo'lishdi. Endi erkaklarimizni tarbiya qilishimiz kerak. Ularni qadriga shu farishtaga loyiq farishtadek ayollarimizni qadriga yetish uchun erkaklarimizni tarbiyalashimiz kerak deb o'ylayman. Chunki ayniqsa mana o'zimni turgan joyimdan misol qilsam, amerikan erlarini misolida agar oladigan bo'lsam, amerikan erlar o'zbek erkaklariga nisbatan ayollarini juda ham qadrlashadi. Boshlariga ko'tarib yurishadi. Erkak buzilgan jamiyatda ayollar isyonkor bo'lishni boshlashar ekan. Mana shuni tushunib yetdim. Mana siz aytyapsiz, ayollar isyonkorroq bo'lishi kerak deb. Balkim shuning uchun Markaziy Osiyo davlatlarida, xususan masalan Afg'onistonda ayollar harakatini yanada ham ashaddiyroq, qat'iyroq olib borish kerakdir. Mana shu yo'nalishda ba'zi bir o'zgarishlarga erisha olish uchun. Lizippa, o'zimdan agar misol qiladigan bo'lsam, men ham xuddi o'sha o'zbek ayol misolida tarbiya qilingan, bu mumkin emas, bu mumkin emas, bunaqa uzuq kalta kiyish mumkin emas, sochi kesish mumkin emas, bo'yanish mumkin emas, qosh terish mumkin emas degan nimada oila muhitida katta bo'lganman. Erkak kishini bu ayollarni bunaqa taziq va qattiqqo'llik bilan ushlash men uchun oddiy bo'lgan tuyulgan. Xo'jayinim ham avvaliga shunaqa qattiqqo'l bo'lganlarini shu erkak shunaqa bo'lishi kerak deb to'g'ri qabul qilganman. To'g'risini aytsam, birorta kalta yesam yoki gap eshitsam o'zimni ayblab yashab yurganmanda, aslida Amerikaga kelib bu yerda ayollik huquqlari umuman boshqachaligini o'rganishni boshladim. Qarasangiz, ayol bilan erkak, er-xotin bir-biriga to'xtamasdan o'z nimalarini, noroziliklarini bildirishadi. Ayollar qo'rqmasdan, tap tortmasdan eriga gapira olar ekan o'zini noroziligini, o'zini xohishlarini gapira olishar ekan. Nimaga biz gapirmaymiz? Agar biz gapirsak, bilasizmi nima deyishadi? Tiling chiqib qopti, eringni hurmat qilmaysan, urush qo'qsan deyishadi, to'g'rimi? Lekin aslida o'sha gapirayotgan ayolni gapini tinglasa erkak kishi dardini eshitadi. Dardini gapirayotgan bo'ladi. U isyonkor, masalan, nohaqligiga chidolmaganidan nima isyon qilayotgan bo'lishi mumkin ayol. Afsuski, shu nima flashmobga yana qaytsak, bir erkak kishi ko'tarib chiqdi, ayolni urgan erkak eshak degan postni ham ko'rgandim. O'shanga nisbatan 90% erkak kishi aynan post ko'targan erkakni yomonlab chiqqan.
Nimaga? Ya'ni ular hammasini nazarda ayol aybdor bo'ladi erkak uni urishiga. Afsuski, ayollarning ham orasida shu nimani erkak ayolni urishini oqlovchilar ham bor hatto. Markaziy Osiyoda ayollarga nisbatan keng tarqalgan bir o'gitlardan biri ayol kishi erkak kishidan bir pog'ona past bo'lishi kerak, bir qadam orqada yurishi kerak deb hamisha o'rgatiladi. Mana shu aqidada diniy asos bormi? Bir pog'ona pastda turish kerak degan so'z bu faqat o'zbekda bo'lsa kerak. Dunyo bo'yicha musulmonlar juda ham ko'p, to'g'rimi? Turli davlatlardan kelgan musulmonlarni ko'rib, o'zimizga solishtirib, bizning din umuman boshqacha talqin qilinishi mumkin, boshqacha o'rgatilishini tushunib yetdim. Chunki boshqa davlat musulmonlarida ayol va erkakdan orasida tafovut borligi bilinmaydi. Ya'ni men past bo'lishim kerak, men bir pog'ona pastda bo'lishim kerak degan narsalarni umuman eshitmaysiz. Mana bizda ayol o'zini o'zi qadrini bilmaydi. Mana masalan o'zimdan misol qiladigan bo'lsam, turmush qurgan kunim, o'sha uyimdan oq ko'ynida chiqib ketayotganimda otam duo qilishlardan oldin sekin quloqimga kelib pichirlagan gaplari hali esimda. Og'zingga tosh sol berganlar. Bu degani, birorta nima bo'lsa norozilik, nima tushunmovchilik bo'lib qolsa hech qachon gapirmagin degani to'g'rimi? Lekin afsuski shu og'zimga tosh solganim ko'pincha boshimga kalta bo'lgan. O'shani tushunib yetib, bunaqa juda ham past bo'lishim kerak emas ekan degan xulosaga kelganman. Demak, siz mana shu deylik ko'p yillardan beri o'zbek an'anasi sifatida ayollarga berib kelingan o'gitlarga qarshi chiqa olib, qaysidir ma'noda kurashib, ildamroq bir mavqega erishishga muvaffaq bo'lgansiz. Shunday bo'lyapsizmi? Agar harakat qilmaganingizda o'zingizga tosh solib yuraverardingiz. Shunday bo'lib chiqyapti. Bu qanaqa o'rgatishgan tarbiyani? Sabr qil, qanoat qil, shukr qil va og'zingga tosh solib yur. Eringni jahli chiqsa, xo'p mayli, xo'p degin. Xo'p mayli deganing sari u erkakni jahli tushmas ekan. Nima agarda juda ham jahldor erkak bo'lsa, agarda xo'p degani sari mani gapim to'g'ri ekan deb qaytanga boshiga chiqib, u nimalarini agressivni harakatlarni yana ham kuchaytirishga nima qanaqadir o'zida erkinlik va o'zida kuch paydo bo'lar ekan deb hisoblanam. O'shaning uchun ayol erkakka nisbatan o'z qarshiligini bildirishga qo'rqmasligi kerak ekan.